Ushbu urushda ko'pchilik suriyalik masihiylar tarafsiz qolganlar, yoda rejimni tanlaganlar. Bu joyda joylashgan mahalliy kalisoda qo'mondon Nabil al-Abdullo ibodat qilmoqda. U Idlibdagi usyonni tugatish urushida ushbu shahar masihiylari urushining birinchi jabhasida qatnashganini faxr bilan tilga oladi. Qurollar sesi hozircha sukut, chunki Turkiya va Rossiya rejim va dushmanlarini ajratish uchun qurolsizlantirish zon qurishmoqchi. Boshqa tomonda esa jihodchilar bor. Alloh yotiqul afi jami'an. Masihiy qo'mondon Nabilga ko'ra, ifroti jihodilar ikki tanlovga egalar. O'z mafkuralaridan voz kechish va yoda o'lishni qabul qilishdir. No deals. Kelishuvchi? Yo'q, ular terroristlar. Agarda ular inson bo'lganda biz ular bilan kelishuv qilgan bo'lardik. Biz Amerika va Yevropa bilan ularni himoya qilmasliklari uchun shartnoma tuzishimiz mumkin. Qayta ochilgan maktabda vazirlik maktab buyumlarini yetkiza boshladi. Bu bilan hukumat mamlakatni qayta qo'lga olganligini ko'rsatmoqda. Juda ko'p urushga guvoh bo'lgan bolalar uchun maktab yorqin kelajak timsoli. G'azal yaqinda maktabga bora boshlagan. U o'z oilasi bilan Idlibdan 10 kun avval yomon xotiralar bilan qaytib kelgan. Uning otasi Abu Foydning aytishicha, jihodilar uning o'g'li Abudining o'ldirdilar. Zira uning onasi Jamhur raisdek Alaviy mazhabdan edi. Mening bir o'g'lim bor edi. Uning onasi Latakiyodan bo'ladi. Inqiroz boshlanishi bilan uni bolalari bilan boshqa yerga yubordim. O'g'lim 14 yoshida edi va men bilan qoldi. Jihodilar ko'z oldimda farzandimni boshini kestilar. Agarda qurolsizlantirish zon rejasi ishlamasa, rejim, Rus va Eron ittifoqdoshlari ham hujum boshlashlari mumkin. Hozir Idlibda yashab turgan 3 million aholining taqdiri qorong'uda qolmoqda.